sökülüşlüklerini qaytargan. Qiyomat bo'lmagan, fuhush zohir bo'lmagan joy. Fuhushning maqsad deydi ulamolar ba'zilar sökülüşlük deydi. Asiba bo'lgan deydi. Sökülüşlük, la'nat aytishliklar deydi. Shular zohir bo'lmaguncha qiyomat bo'lmaydi deydi. Sökülüşlüklerden qaytardi. Laysa mu'min bitta'an va la la'an va la fahish va la bazi deydi. Mu'min ta'an birovlarni ta'na qiluvchi emas deydi. Birovlarni tuhmat qiluvchi, birovlarga la'nat aytuvchi, har so'zda la'natni ishlatadigan yoki bazi og'zi buzuq bo'lmaydi mu'min. Bu mu'minning sifati emas deydi. Mu'minning o'zining sifati bor. Mu'minning doim gapirganda subhanalloh, alhamdulillah degan narsalar tiliga keladi. Qalbdagi narsa tiliga chiqadi. Qachon so'kinish qalbni egallasa, u o'lim vaqtida ham la ilaha illallohni aytishmas, shu so'kinib o'ladi u. Shu narsalardan ehtiyot bo'lish kerak. Odam tilini so'kinishlikka o'rgatmaslik kerak, Alloh taologa tasbih aytishga o'rgatishlik kerak bo'ladi. Shundan bu yerda Payg'ambar alayhisalom aytgan bir insonning onasi bilan sizlar dedi biringlarni har bir inson o'zini onasi bilan o'zini so'kmasdan o'zini onasini haqorat qilmasin dedi. Shunda sahobalar so'radi, ya Rasululloh, bir inson o'zini onasini va o'zini otasini qanday haqorat qiladi deganida, sizlarning biringlar birovning onasini so'kadi, u o'zini onasini so'kkan bilan teng dedi. Birovning otasini so'kadi, u o'zini otasini so'kkan bilan barobar bo'ladi dedi. Birovga la'nat qiladigan bo'lsa, so'kinish aytiladigan bo'lsa, osmonga ko'tariladi dedi. Osmonga chiqqandan keyin o'sha haqli bo'lmaydigan bo'lsa la'nat, ularni o'ziga yog'adi dedi. O'ziga keladi. Mana bu narsalar juda ham ehtiyot bo'lish